O'zi ishi telemen qo'yib. Bilaman. Lekin bolalar malades bolasalar ekan. Yosh vaqtdan birga katta bo'lib keldingiz. Agar xato tushunmasangizlar bir gap aytsa ekan. Aytlar. Erkin. Qarz olganing ham ko'p vaqt o'tdi. Mashina bersang, men ham bir-ikki ishlatadigan yerlarim bor edi-da. Bo'ldi. To'xtab qo'yani. Nurmuhammad million tovarlar skitcha qo'yinglar uka. SMMchani telefon gelsin, bu narsalar sho'm ketsin. So'ra. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Sog'lik bo'ling. Rahmat. Hormat. Ishlaring chiqyapti. Savdo yaxshimi? Zo'r, ava. Vaqting bormi? Baba, gel. Yuring bora. Yonimda Erkinni qarzi. Tuning hammamiz yonida so'rab, Erkinni uyaltirib yaxshi ishlatmading ekan. Sal net ish bo'ldi lekin rostdan. Xato etdim lekin boshqa vaqtda so'rashim kerak edi. Deyishim kerak-tan odam boy. Bilasanmi, men nechik jo'ralardan qo'rqaman. Zarar kunanda jo'ralardan qo'rqaman. Zarar kunanda? Erkinni ishsiz qolgandan necha vaqt bo'ldi? Zo'r talanti bor, zo'r dizayner bola. Yo'q. Peki, maqara, u bolaga hozir ansatamas. Problema bilasanmi, ustma-ust ketib turibdi u bola. Problema senda yo'qmi? Yo menda yo'qmi? Biz shu problemalarni yechish uchun, shu stresslar bilan urushish uchun ko'chaga chiqamiz ku jangga. Ya uylarimizda o'tiribmizmi? Men stressdaman, qachon chiqib ketsam shunda ishlayman deb. Yuraverecekmiz endi shunda. Doğru, problema hammada bo'ladi. Nog'a o'zing ustingda ishlamin dursan, nog'a chetdan tushgan zakazlaring vaqtida berilmin dursan, ularga pul qaytarib beraman deb necha har kamizdan bir qarshi so'rab yursan. Bo'ldi shu. O'zing mayda ishlar bilan chalg'itayapman, men seni donim indurtma Erkin. O'xshaydi hali shu ishlarim. Uzamasinday qarzini. O'ylatmindir. Men shundan hozir shuncha gapni qarzini qaytarib olish uchun aytib turibdi deb o'ylab turibsan. Ertaga shu ahvolda yuraversa, pul bir kun bo'ladi, bir kun bo'lmaydi. Yo'qchilikda kelib qarz so'rab qo'ysa, men yoki sen bir o'lmading. O'zing yomon ko'rmaysanmi durib bilmayning uchun? Ana inshonarsa zarar kunandalik uchun. Bize tupikda kudab bir yil suraversak, gaplasak, eshitmasa, hech bo'lmasa elam etsin. Haqiqiy jo'ra o'yib gaplaydi. Men hammamiz zo'r bo'lishimizni xohlayman. Güçlü bolalar bo'lishimizni xohlayman. Hayot bir depsa o'tirib shat tursam ekan deb ko'p vaqt yo'qotmaydigan bolalar bo'lishimizni xohlayman.